Ha? Yaxshi yigit, yordam kerak emasmi? Tur qora yo'lingdan qolma. Gap ochiqqa boshqa bahona topa olmangmi? Shu qizlarim jonga tegdi, buni mashinam jonga tegdi. Mashinangizga nima qilgan o'zi? Yangi svicha olib tiqish kerak. Svichani qayerga tiqadi? Svichani qayerga tiqish bilmaykansiz, nima qilasiz gap otib? Tiyinmasang tushunma. Yaxshi yigit, yordam kerak emasmi? Moya oqib ketdimi deyman. Uf, toza jonimga tegdilar-ku, qizlar, meni tinch qo'yinglar. U sizlar tinch qo'yishlaring uchun mana gelik sotib Zaporojga olganman. Gap gelikda emas, mana chiroyli ekan. Ketinglar, tinch qo'yinglar. Men ketinglar, bo'ldi, xunuk bo'ldim. Boringlar. Vau, yarashganingni. Mashinangizga nima bo'lgan o'zi? Bala bo'lgan. O'zi maqsadlaring bor, mashina o'xshatch emas, gap otishda. Shunday to'xtab o'tirib, keyin telefon nomerini olasan, keyin boshqa qilasan, uyingga chaqirasan, qo'lingdan ushlasan maylimi desa, keyin belingdan ushlaysan, hech bir qilmaydi-ku deb turib. Shunday ketsalar ketaveringlar. Teshik bolam hech qachon ko'chada qolmaydi. Yangisini qo'yaman, haydab ketaveraman. Yaxshi yigit, yordam kerak emasmi? Qizlar, bitta narsani tushuringlar. Mashina buzuq degani o'zi buzuq degani emas. Kasalni topdilarmi o'zi? Buni ustiga olib borish kerak. Orqangizdan itaraylikmi? Orqadan emas, oldindan tortinglar.